Salom salom hammaga. Bugun biz burun bitishini oldini olish haqida gaplashamiz. Hammamiz yaxshi bilamizki, burun bitishi insonlarga katta noqulayliklarni keltirib chiqaradi. Bugun biz 3 daqiqa ichida undan xalos bo'lishni o'rgatamiz. Birinchi usuli bu burunni yuvishdir. Iliq suvga ozgina dengiz suvi yoki oddiygina tuzni solib aralashtiring. Maxsus vosita yoki shpritz yordamida burunni yuving. Shunday qilingki, suv bir burundan ikkinchi burunga o'tsin. Ikkinchi usuli maxsus nuqtalarni massaj qilish. Bor yo'g'i 4 ta nuqtani massaj qilib, yana dadil nafas olishingiz mumkin bo'ladi. Buning uchun maxsus nuqtalar qayerdaligini bilsangiz kifoya. Birinchi nuqta burunning tugash qismida joylashgan. Ikkinchi nuqta burunning asosida joylashgan. Uchinchi nuqta esa ikki qoshning o'rtasida. Oxirgi nuqtamiz esa chekkalarimizda. Nuqtalarni ikki qo'l bilan baravar 1 daqiqa davomida massaj usulida tilashingiz kerak bo'ladi. Qarabsizki, burun bitishidan hech qanday asorat ham qolmaydi. Uchinchi yo'li esa dengiz suvidan tayyorlangan spreydan foydalaning. Salomat bo'ling va Medo saytida qoling.